قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Muhterem cemaat, Allah subhanahu ve teala'nın fazlı merhameti bilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadislerinden terhib ve terhib hadisleri bilen tanıştık yapımız. Allah subhanahu ve teala'dan üçlü sıfatlarımızın faydalı kılıçliğini sorayımız. Ötken sefer sizlerden itibarınızda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadislerinden üçlü cümlesini Men satara muslimen satarahullahu fid dunya vel ahireh. Kimde kim bir Müslümanın aybını yaşaradigan bolsa Allah hem onun aybını yaşaradı degen hadisi hakkında sohbetleşken edik. Ve bu hadis hakkında kelgen köple Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin başka hadislerini hem zikir kılgendik, bulduk. Salaf-ı salahlarımızdan şimdi gepler rivayet kılınladı. Ulardan böyle aytadı. Adraktu kavmen lem yekun lehum uyubun fezekeru uyuban nas fezekeran nasu lehum uyuba. وأدركت قوما كانت لهم عيوب فكفوا عن عيوب الناس فنسي الناس عيوبهم إذا من ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة. Men shunday bir odamlarni ko'rdim. Ular odamlarning ayiblarini axtarib gapirishgan edi. Ularning ham ayiblari paydo bo'ldi. So'ngra odamlar qolganlar ularning ham ayiblarini, kamchiliklarini gapirishdi. Yani bu degan nima degani? Bu bir insonda aybini qidirib, uni odamlarga oshkora qilamiz desek, Alloh taolo bizlarga mana shu dunyoni o'zida ham bir jazo berib, agarda garchi bir aybu nuqsondan xoli inson bo'lsak ham Alloh bizlarga yangi ayblarni paydo qilib qo'yadi. Nimaga? Nariga boshqa bir insonlarning aybini gapirganligimiz uchun. Al jaza min jinsil amal deb qadi. Arablarda shariatda bir qoida bor. Jazo qilgan ishimizni muqobilida bo'ladi. O'zbekchada ham nimani eksang, o'shani o'rasan deb qo'yiladi. Ha, odamlarning aybi kamchiliklarini axtarishlik natijasida bizlarda ham aybu nuqson paydo bo'ladi. Garchi ilgari bo'lmagan bo'lsa ham. Va adraktu qoman kanat lahum uyub. Va men yana shunday insonlarni ko'rdim. O'zi ularning aybu kamchiliklari, nuqsonlari ko'p edi. Lekin ular boshqalarning ayblarini, kamchiliklarini qidirishdan tiyilishgan edi. Ularning ham aybu nuqsonlari, kamchiliklari unutildi dedi. Ya'ni hozirgi gapimizni teskarisi. Endi boshqalarning aybu kamchiliklarini gapirmaydigan bo'lsak, aksincha odamlarni ham qo'ying birodar, shu narsani qo'ying, gapirmaylik shu insonlarni, bizga nima naf bundan, nima foyda bor deb turadigan bo'lsak, bu narsa qolganlarga ham ta'sir qiladi, ijobiy ta'sir qiladi. Keyinchalik boshqalar bizning ham kamchiliklarimizni gapirmaydigan bo'lishadi. Natijada bizlarni aybu nuqsonlarimiz unutilar ekan. Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislaridan kelgusi so'zi va man yassara ala mu'sirin yassarallohu alayhi fid dunya wal akhirah. Kimda kim bir qiyinchilikka tushib qolgan, bu qiyinchilikka tushib qolgan insondan murod kambag'al, puli yo'q yoki bo'lmasam boshida qarzi ko'p inson. Qarzi ko'p, kambag'al, boshiga qiyinchilik tushib qolgan insonga yengillik qiladigan bo'lsa, Alloh u bandaga dunyo va oxiratda yengillik qiladi. Bu ham al-jazaa'u min jinsil amal, nimani eksang o'shani o'rasan degan gapimizni qabiridan bo'lyapti. Sahihayinda Imom Buxoriy va Imom Muslimda sahih to'plamida Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Kana tajirun yudayinun nas, fa idza ra'a mu'siran qala li fityani tajawazu anhu, la'alla Allah an yatajawaza anna, fatajawaza Allah anhu." Payg'ambar alayhis solom aytadilar: "Bir tijoratchi bor edi. U odamlarga qarz berib turardi." Ya'ni tijoratda bilasiz, tijoratchi bo'lganingizdan keyin qanchadir muddatdan keyin Alloh taolosi sizga baraka beradi. Chunki tijoratda baraka bor. Haligi inson payg'ambar alayhisolam aytayotgan inson. U qo'liga pullar tushib, baraka topgandan keyin boshqalarga ham qarz berib turishni boshladi. Agarda kimda kim buni qarzini o'tolmay qolsa vaqtida,
u ishchilarga aytar ekan, shu insonni qarzini olmay ko'ringlar, so'ramay ko'ringlar. Mayli, Alloh uchun kechdik, shu insonga berdik, der edi. Keyin orqasidan aytib qo'yar ekan, la'allallohu an yatajawaza anna. Shoyat Alloh ham bizdan qiyinchiliklarimizni, gunohu kamchiliklarimizni o'zi bizdan afv qilib ko'tarsa deb turar ekan. Va payg'ambar alayhisalom aytadilar, fatajawazallohu anhu. Haqiqatan ham shunday bo'ldi. U insondan Alloh gunohlarini o'tib qo'ydi, kechirib qo'ydi va qiyinchiliklarini undan ham o'zi oson qilib ko'tarib qo'ydi deb aytadi. Boshqa bir hadisida man sarrahu an yunajjiyahullohu min kurabi yawmil qiyamah falyunaffis an mu'sirin aw yada anhu. Kimda kim Alloh unga qiyomat kunidagi mashaqqatlardan, musibatlardan najot berishligi xursand qilsa, u ham bir qiyinchilikka tushib qolgan insondan qiyinchiligini, kulfatini ko'tarsin yoki bo'lmasa unga yengillik qilsin deb aytgan ekanlar. Musa alayhissalom ham Madyan shahriga borganda ana o'sha yerdagi solih kishi Musa alayhissalomga yordam berayotib, qizlaridan birini unga turmushga berayotib aytgan edi. Men senga og'irlik qilib qo'yishni istamayman, yengillik qilishni xohlayman deb aytgan edi. Alloh taolo uning gapini Qur'oni Karimda bizlarga bir zarbul masal qilib qoldirdi. Demak, insonlarga yaxshilik qilib, ularni xususan boshlariga musibat tushgan, qiyinchilik tushib qolganlarga yengillik qiladigan bo'lsak, Alloh bizlarga dunyo va oxiratda yengillik qilar ekan. Alloh subhanahu va taolodan ushbu sifatlarimizni foydali qilishligini so'raymiz va bizlarni ham avvalo o'zi qiyinchiliklarimizni, musibatlarimizni yengil qilgan bo'lsin va qolgan musulmon birodarlarimizga bizlarni yengillik qiladigan zotlardan qilgan bo'lsin. Amin. Allohumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an va rizqan tayyiba va 'amalan mutaqabbala. Allohumma ihdina li ahsanil akhlaq la yahdi li ahsaniha illa ant. واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها الا انت اله بسندن فايدلي انم پاکیزه رزق و قبول بولادیگان عمل سوریمیز الها بزلرنی اوزین گوزل خلقلرگه هدایت قیلین الها زیرا گوزل خلقلرگه فقط اوزینگینه هدایت قیلا آلسن و بزلردن یمان بد خلق صفتلرنی اوزین کتکزگین زیرا بزلردن یمان صفتلرنی فقط اوزینگینه کتکزه آلسن و صلی اللهم علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.